tushunib turibsiz, boshqa mafkura bo'lishi mumkin emas. Mana biz siz bilan yerni mafkuraviy dushmanlardan, burjuaziya va boshqalardan tozalayapmiz. Dushman qayerga yashirinmasin, qanchalik ayyorlik qilmasin, unga shafqat yo'q. O'rtoq Stalin bizga ta'lim berganidek, tushunib turibsiz, sinfiy dushmanni hamma joyda fosh qilish, dushman agenturasini ochib tashlash, dushmanni yer bilan yakson qilish, xalq ommasining ruhini mustahkamlash bizning shiorimiz ana shudir. Men taqdirlangan, menga muddatdan oldin unvon berilgan kunda bundan buyon ham Stalin ko'rsatgan yo'ldan og'ishmay boraveraman, dushman jinoiy niyatlarini fosh qilaveraman deb qasam ichganman. Ana shunday kirdikorlari uchun dushman albatta qattiq jazo olacak. Tushunasizmi? Bosh millatchilarni biz zararsizlantirdik, lekin institutlarda, muharriyatlarda ularning ham fikrlari yashirinib olishgan. Biroq ular ham bizdan qochib qutula olmaydi va ularga hech qanday shafqat bo'lmaydi. Bir marta so'roq paytida bir millatchi menga: "Baribir sizning tarixingiz boshi berk ko'chaga kirib qoladi va sizlar shaytonga o'xshab talqi la'natga qolasizlar" desa bo'ladimi? Tushundingizmi? Bunaqani o'sha joylarda otib tashlash kerak edi. O'zini to'xtata olmay dedi Tansiqboy va jahli chiqqandan o'rnidan turib ketdi. To'g'ri, mayor, men ham xuddi shunday qilgan bo'lardim. Uning fikrini quvvatlab dedi Kenja polkovnik. Lekin tergov uchun u hali kerak edi va men tushunib turibsiz, unga biz boshi berk ko'chaga kirib qolmasdan oldinoq sen o'lib ketasan, ablah dedim. It huradi, Stalinning karvoni o'taveradi. O'sha manfur millatchiga qahshatqich zarbani ma'qullab, hamma birdan kulib qarsak chalib yuborishdi. Hamma baravariga o'rnidan turib, qadah ushlagan qo'llarini cho'zishdi. Dasturxon atrofida o'tirganlar yoppasiga Stalin uchun deb qadah ko'tarib, bir varagayiga ichib yuborishdi. Bo'shagan qadahlarni bir-birlariga to'ntarib ko'rsatishar ekan, bu bilan ular aytilgan so'zning samimiy ekanligini va o'zlarining bu so'zlarga sodiq ekanliklarini isbotlagan bo'ldilar. Shundan keyin bu fikrni qo'llab-quvvatlab qancha qo'shimchalar, qadahlar aytildi. Bu so'zlar bir-birlariga qo'shilib borgan sari ko'payib, yig'ilganlarning tepasi talay vaqtgacha aylanib yurar ekan, zaharga to'la yovvoyi aralar galasi singari yashirin g'azab va tahqir tashir edi. Tansiqboyevning dilida esa portana o'ynab fikrlarini qo'zg'atib yubordi. Uning bu qat'iyatliligi to'g'ri ekanligini yana bir bor isbotladi. Gap ziyofatda tesha tegmagan mulohazalar aytilganida emas, aksincha o'zining hayotida hamda ko'p sonli xizmatdoshlarining hayotida, qolaversa tevarak atrofdagi doiralar hayoti uzluksiz xezlashar, shiddatli sinfiy kurash oqimida davom etar va shu ma'noda kurash mutlaq o'rinli deb hisoblanardi. Lekin bu asnoda maxfiy bir muammo bor edi. Kurashni mudom joshga keltirish uchun yangidan-yangi muxoliflar, raqiblar fosh qilinishi lozim bo'lgan oqimlar kerak edi. Bu borada ko'p narsalar, hatto butun xalqlarni Sibir hamda O'rta Osiyoga o'lim bilan barobar surgun qilishgacha bo'lgan barcha usullar sinovdan o'tgan, nihoyasiga yetkazilgan edi. Shu ma'noda chekka milliy o'lkalarda o'z vaqtida ish bergan eski usul, burjua feodal millatchilikda ayblash yo'li bilan dalalardan yalpi hosil olish borgan sayin qiyin bo'la bordi. Biron kishining mafkuraviy jihatdan shubhali ekanligi haqida arzimas yumaloq xat keldi deguncha, o'sha kishi bilan birga qarindosh urug'lari jazoga mustahiq etilavergandan keyin odamlar usta bo'lib ketishdi. Millatchilikda ayblashga olib keladigan so'zlarni gapirmaydigan, yozmaydigan bo'lib qolishdi. Aksincha ko'plar shu qadar ehtiyotkor, bir cho'qib yetti qaraydigan bo'lib ketishdiki, har qanday milliy qadriyatlarni baralla inkor etishga, hatto ona tilidan voz kechishgacha borildi. Men faqat Lenin tilida gapiraman va shu tilda fikr yuritaman deb turgan kishini qo'lga tushirib ko'ringchi. Xuddi ana shu yangi, yashirin dushmanlarni fosh etish bo'yicha kurashni avj oldirish qiyin bo'lib qolgan voqea hodisalar kamayib ketgan davrda, tasodifiy bo'lsa ham, har holda mayor Tansiqboyevning omadi kelib qoldi. Boronli bekatidan Abu Talib Qutboyev nomiga kelgan yumaloq xat unga ikkinchi darajali material sifatida jiddiy tekshirib ko'rish uchun emas, faqat tanish uchun berilgan edi. Biroq Tansiqboyev paytni boy bermadi. Burni biron hid sezganday edi. Tansiqboyev erinmadi. Masalaning mohiyatiga yetish uchun sari o'zakkacha yetib bordi. Bir qaraganda arzimagandek tuyuladigan material yaxshiroq ishlov berilsa, durustgina ahamiyat kasb etilishiga ko'zi yetdi. Hammasi ko'ngildagidek chiqdi. Rag'batlantirishga kelganda tepadagilar Tansiqboyevni ham chetlab o'tmasligi ko'rinib qoldi.
bunday ishlarning qanday yuzaga kelishini va qanday samaralar berilishini u bilmaydi deysizmi? Shu bugungi tantanaga, shu bugungi ziyofatga o'zi guvoh bo'lib turibdi-ku. O'ziga yaxshi tanish odamlar davrasida yursa, kam bo'lmaydi. Xudo kabi qudratli hokimiyatga iymon e'tiqodi bilan astoydil xizmat qilgan va butun stoli ham, shipi ham billurdan egilgan baxtiyorlar hayoti buni yana bir bor isbot etmayotirmi? Lekin qudratli hokimiyatga yetishishning faqat bir yo'li bor. U ham bo'lsa, niqoblanib olgan dushmanlarni topish va fosh etishda unga tinimsiz fidokorona xizmat qilish. Buning uchun turli vositalardan, jumladan qora yo'llardan tap tortmaslikdir. Dushmanlar jumlasidan esa asrda bo'lib kelganlarni ayniqsa sezgirlik bilan kuzatib borish kerak edi. Bundaylar ikki hissa dushman edilar, chunki ular taslim bo'lmasliklari, balki o'lishlari va shu yo'l bilan hokimiyatga mutlaq sodiq ekanliklarini namoyish etishlari kerak edi. Hokimiyat fuqarolardan urushda o'lsa ham asrga tushmaslikni talab qilardi. Kim taslim bo'lsa, u jinoyatchidir. Bunday jinoyat uchun ana shunday jazo berilishi hamma uchun, barcha zamonlar, barcha avlodlar uchun ogohlantirish bo'lib xizmat qilish kerak edi. Dohiyning xudo yanglig' qudratli hokimiyatning ko'rsatmasi ana shunday. Tergov qilinayotgan Qutboyev esa xuddi ana shunday harbiy asarlardan. Shu bilan birga uning ishida juda muhim kerakli jihati o'ta dolzarb tomoni bor. Agar Qutboyevga shu masalada kichkinagina bir faktni bo'lsa ham tan oldirilsa bormi? Bu fakt kichkinagina mix o'z o'rnida muhim vazifani bajargani kabi Yugoslaviyaning Stalin ma'qullamagan taraqqiyot yo'lini tanlagan Tito Rankovich buzg'unchi to'dasining xiyonatkorona rejalarining tub mohiyatini fosh qilishdek ulkan ishda yordam berishi mumkin. Obbo, orzuga ayb yo'q degani shu ekanda. Urush allaqachon tugagan. Ular esa ajralib chiqib mustaqil yo'l tutishmoqda. Bunaqasi bo'lmaydi. Stalin bu g'oyaning kulini ko'kka savuradi. Bunda kichkinagina fakt misolida bo'lsa ham, xiyonatkorona buzg'unchilik g'oyalari Yugoslaviyada allaqachonlar urush yillaridayoq partizan komandirlari orasida paydo bo'lganini va bunda Angliya maxsus xizmatlarining bevosita ta'siri borligini yana bir bor isbot qilish ortiqchalik qilmaydi. Abu Talib Qutboyevning esdaliklarida Yugoslav partizanlarining inglizlar bilan uchrashganliklari to'g'risida gap ketadi. Demak, Qutboyevdan hozir talab qilinayotgan narsani tan oldirishga majbur qilish uchun hamma asoslar bor. Binobarin shunday ekan, har qanday qilib bo'lsa ham bunga erishmoq zarur. Ana shu sariuzaklik yozag'onni kerak bo'lgan hamma narsani har qanday yo'l bilan bo'lsa ham to'kib solishga majbur etish shart. Axir siyosatda har qanday qo'shimcha material ish beradi. Arzimaydigan kichik bir misol ham kerak bo'lib qolishi mumkin. G'oyaviy bellashuvda dushmanni batamom yakson qilish uchun otiladigan tosh bo'lib xizmat etishi mumkin-ku. Demak, o'sha toshni ramziy bo'lsa ham, hatto kichkinagina toshni topish, qo'lga kiritish. Qo'lga kiritganda ham xudo kabi qudratli hokimiyat qo'liga o'zi bo'lmasa ham boshqa biron kishi orqali gazetalarda yozganlaridek, buzg'unchi Tito hamda uning yugurdagi Rankevichning malaylariga uloqtirish uchun samimiy topshirish muammosi kelib chiqar edi. Toshingiz kichikroq ekan deb qabul qilmasliklari mumkin, lekin astoydil qilingan mehnat inobatga o'tadi. Qarabsizki, hozir dasturxon atrofida o'tirganlar uning uyiga ham borishadi. Uning uyida ham quling o'rgilsin munosabat nishonlanadi. Axir hayotning mazmuni baxtdadir. Muvaffaqiyat esa baxtning boshidir. O'sha mehmondorchilikda o'tirib, lochin ko'zli Tansiqboyev ana shu haqda o'yladi. U dasturxon atrofida boshqalar bilan suhbat qurar ekan, ehtiroslar va istaklar og'ushida tog' daryosida suzayotganday his qildi o'zini. Faqat xotini Oykumush erining fe'lini yaxshi bilganidan Tansiqboyev dilida bir qandaydir fikr paydo bo'layotganini uning kechasi ovga chiqib, o'z o'ljasini sezib qolgan dahshatli yirtqichga o'xshatib, hamlaga tayyorlanayotganini payqab qoldi. Xotini erining bu holatini ko'zlaridan bilardi. Uning lochin ko'zlari bir g'azabga to'lsa, bir bo'zarib ketardi. Shundan so'ng erining quloqiga pichirladi. "Hamma bilan birga turaylik, keyin to'g'ri uyga ketamiz", dedi. Tansiqboyev "xo'p" deganday boshini istar-istamas irg'ab qo'ydi. Odamlarning oldida e'tiroz bildirish odobdan emas, lekin e'tiroz bildirsa ham bo'larkan. Uning miyasida yangi-yangi rejalar pishib yetildi.
Axir Yugoslav partizanlari orasida Qutboyev bilan birga boshqa ko'pgina asirlar ham bo'lgan edi-ku. Bugun bo'lajak kunjaklarda yashab yurgan ana shu asirlar ham nimalarnidir bilishlari, nimalarnidir xotirlashlari mumkin-ku. Qutboyevni ana shulardan eng faollarini aytib berishga majbur qilish mumkin. Materiallarni yaxshilab tekshirib ko'rish zarur. Ertaning o'zidayoq tegishli materiallar olish uchun joylardan rasmiy xat talab qilish lozim. Yoki Qutboyevning o'zi materiallarni qidirib topish, sinchiklab ko'zdan kechirishda kerakli xulosalar chiqarishda kerak bo'ladi. Shundan so'ng Yugoslaviyada jang qilgan sobiq harbiy asirlarga Qutboyev tasdiqlagan ko'rsatmalar asosida ayb qo'yish. Ana shu shaxslarni faktlarni oxirigacha aytib bermaganlikda Sovet ittifoqiga qaytarish bo'yicha komissiyadan o'tayotganda Yugoslav buzg'unchilarining xiyonatkorona kirdikorlarini yashirganlikda ayblab, yana javobgarlikka tortish zarur. Bunday odamlardan 100 ta emas, 1000 ta emas, ko'proq topsa bo'ladi. Ular so'roq tegirmonidan o'tkazilgach, lagerlarga tiqib tashlansa, vassalom, ish bitadi. Bu g'oyani maxfiy xat shaklida pishitib qo'ygan ma'qul. Yegulik, ichgulik va dasturxon atrofida o'tirganida xayoliga kelgan fikrdan Tansiqboyevning kayfiyati ko'tarilib, yana ichkisi, yegisi, qo'shiq aytkisi, yonida o'tirganlarning jig'iga tekkisi va mamnunlik hamda o'z hayotida qandaydir yangi bir burilish sezganidan qahqah urib kulgisi kelardi. U o'tirganlarni sirli nigoh bilan ko'zdan kechirdi. Axir ularning hammasi qon qardosh va shuning uchun bo'lsa kerak, o'ta dilkash odamlar bo'lib ko'rindi. Lekin ana shu jonajon kishilar Tansiqboyevning miyasida buyuk g'oyalar tug'ilayotgan paytda o'tirganlarni xayollarga ham keltirishmas edi. Bu orzu xayollar og'ushida uning kallasidan qon tez yurishib ketdi. Mamnunlikdan yuragi tezroq va kuchliroq ura boshlagan edi. Ana shu reja amalga oshsa, xizmat yuzasidan kattaroq mansabga menishi turgan gap. Bu oqilona va mantiqiy reja edi. Yashirinib yotgan dushmanlarni qanchalik nobud qilsang, o'zing shunchalik ko'p yutasan. Bunday istiqboldan dil qanot bog'lar edi va u iftixor bilan dildan o'tkazdi. Aqlli kishilar ana shunday ish tutadilar. Har qanday g'ovlar bo'lganda ham men yarim yo'lda to'xtab qolmayman. Birdan ishga kirishib ketgisi keldi. Hozir garajdan mashina chiqarsa-yu, Abitalib Qutboyev qamalib yotgan izolyatorga g'izillab borsa-yu, zudlik bilan ishni boshlab yuborsa, vaqtni boy bermasdan o'sha yerning o'zida kamerada so'roq qilsa, so'roq qilganda ham xiyonatkorning o'tagasini yorib so'roq qilsa, ish yakunining boshqacha bo'lishi mumkin emas. Qutboyev aybini bo'yniga oladi. Ingliz yugoslavlarining topshiriqlar berganini tan oladi. U bilan partizanlar safida bo'lgan barcha kishilarni nomma-nom aytib beradi. 88-moddaning 1-b bandi bilan 25 yil qamoqqa hukm qilinadi. Tan olmaydigan bo'lsa, vatanga xiyonat qilganlikda, xorijiy maxsus xizmat mahkamalari bilan josus sifatida hamkorlik qilganlikda va mahalliy aholi o'rtasida mafkuraviy qo'paruvchilik ishlari olib borganlikda ayblanib, otib tashlanadi. Vassalom. Yaxshiroq o'ylab ko'rsin. O'z rejalarini amalga oshirish yo'llari haqida bosh qotirar ekan Tansiqboyev ko'p jihatlar, so'roqning qanday ketishi, Qutboyevning o'zini qanday tutishi, uni tiz cho'ktirish uchun qanday choralar ko'rish kerakligi haqida ham o'ylab qo'ydi. Shu bilan birga Qutboyev yashashni xohlasa, uning hech qayoqqa qochib ketmasligini, boshqa yo'li yo'qligini ham yaxshi bilardi. Turgan gap o'zini oqlash uchun tish-tirnog'i bilan harakat qiladi. Mening hech qanday gunohim yo'q. Yugoslav partizanlari bilan birgalikda qo'limga qurol olib urushayotganda asirga tushganimning o'zi gunohimni yuvib ketadi. Yarador bo'lganman, qon to'kkanman. Urush tugagandan so'ng komissiya meni vatanga qaytargan. Urushdan keyin esa halol mehnat qildim va hokazo deydi. Bularning hammasi safsata. Uning hayoti katta bir siyosiy ish qo'zg'ash uchun kerak. Tansiqboyevga kunini zo'r ko'rib yurgan muallim Qutboyev emas, balki qancha odamlarni turmaga tiqishga yordam beradigan Qutboyev kerakligini u sho'rlik qayoqdan bilsin. Mamlakatning kunjak-kunjaklarida yashirinib olgan davlat dushmanlarini birin-ketin nobud qilishda Qutboyev ish berishi mumkin. Davlat manfaatlaridan ustun turadigan hech narsa yo'q. Ba'zi birovlar odamlarning hayoti ustun turadi deb o'ylashadi. Bu tentaklik.
Davlat shunday o'choqki, unda faqat odamlar yonishi kerak. Aks holda bu o'choq o'chib qoladi. Shundan keyin uning keragi bo'lmay qoladi. Lekin xuddi shu odamlarning o'zlari davlatsiz yashay olishmaydi. Ular o'zlarini o'zlari yoqadilar. Goloxlar esa o'tin yetkazib berishlari shart. Azaldan shunday. Tansiqboyev o'z fikrini darro o'qib oladigan xotinining yonida o'tirgan bo'lsa ham, umumiy suhbatga aralashib, atrofdagilarning so'zlarini ma'qullab turdi. Shu bilan birga, partiya maktabida miyasiga quyilgan klassik ta'limotlarni eslab, faylasofona fikr yuritar va odam bolasining naqadar murakkab xilqat ekanligiga ich-ichidan tahsinlar o'qirdi. Mana masalan, uning o'zi mehmondorchilikda o'tiribdi. Uning fikri zikri ulfatchilik qilishda deb o'ylash mumkin. Aslida esa boshqa narsa haqida xayol surib o'tiribdi. Uning nimalarni mo'ljalga olayotganini, qanday rejalar tuzayotganini kim aytib beradi deysiz? Jimgina ulfatchilik qilayotgan odamning miyasida ulkan tadbirlar rejasi yetilayotganini hozircha hech kim bilishga qodir emasdi. Vaqti kelib, bu rejalar amalga oshsa bormi? Odamlarni Tansiqboyev o'z oldida, o'zi orqali esa xudodek qudratli hokimiyat oldida tiz cho'ktirib o'rmalashga majbur qiladi. Qudratli hokimiyatning hammani dahshatga soladigan shoh sifatiga olib chiqadigan ko'pdan-ko'p zinalardan biri Tansiqboyevning o'zi edi. Lekin bu pog'onalarning son-sanoqsiz emasligini u yaxshi bilardi. Tansiqboyev shular haqida o'ylar ekan, tansiq taomni ko'rganday yoki jinsiy aloqa oldidan jazavasi qo'zigandek jismonan rohat va farah topardi. Tansiqboyev har bir qadah ko'targan sari tomirlarda qon tobora ko'proq jo'shga kirib, rejalarini tezlashtirishga undadi. Lekin o'zini sal bosib olishga harakat qilgan bo'lsa ham, mo'ljallarni ertagayoq amalga oshira boshlashga qaror qildi. Tansiqboyev mo'ljalga olingan ishning ikir-chikirlarini taroziga solar ekan, maqsadlarning puxtaligidan, rejalarning mantiqiyligidan qoniqish hosil qildi. Shunday bo'lsa ham, nimalardir yetishmayotganday, qandaydir dalillar, jinoyat belgilari ishga solinmayotganday, yetarlicha mag'zi chaqilmaganday, yana ba'zi bir jihatlarni oxirigacha yaxshilab o'ylab ko'rish kerakday tuyulaverardi. Masalan, aytaylik, Qutubayev Manqurt haqida nimalardir yozgan. Bu yozuvlarda qandaydir sir bo'lishi mumkin. Manqurt, aql hushidan judo qilingan Manqurt o'zining onasini o'ldirib qo'yadi. Ha. Bu albatta qadimiy afsona, lekin bu afsonani tilga olar ekan Qutubayev nimalarni nazarda tutdi ekan? Bo'lmasa, bu rivoyatni nega bunchalik xavfsala bilan ipidan ignasigacha yozadi? Ha. Manqurt. Bunda nimadir bo'lishi kerak. Agar majoziy ma'noda bo'lsa, nimalarni nazarda tutdi ekan? Eng muhimi, Qutubayev o'zining g'alamislik maqsadlarida Manqurt tarixidan qanday qilib qanday shaklda foydalanmoqchi bo'lgan? Tansiqboyev Manqurt haqidagi afsonada mafkuraviy tomondan qandaydir shubhali jihatlarni elas-elas payqaganday bo'lsa ham, jinoyatni Qutubayevning bo'yniga qo'yish uchun hali to'la ishonchga ega emasdi. Bordi-yu bu afsonani ko'p hollarda bo'lgani kabi xalqqa qarshi qaratilgan afsona deb e'lon qilib turib, uni shundan so'ng javobgarlikka tortsa nima bo'larkan? Biroq buning uchun esa Tansiqboyevda vakolat bilim yetishmasdi. Buni u yaxshi tushunardi. Qandaydir olimni yordamga chaqirishga to'g'ri keladiganga o'xshaydi. Aytaylik, burjuaziya millatchilarining fosh qilish masalasi. Bugungi ziyofat esa ana shu munosabat bilan uyushtirilgan. Xuddi shu yo'l bilan hal qilinishi kerak. Bir guruh shubhali kishilar fosh etiladi. Shundan so'ng bilog'on olimlar boshqa bir olimlarga gizgizlanadi va ularni millatchilikda, stalincha sotsialistik davrimizga zid o'laroq o'tmishni ideallashtirib madh etishda ayblashadi va tegirmonning kecha-yu kunduz to'xtovsiz ishga tushishi uchun shuning o'zi yetarli edi. Har holda Qutubayevning Manqurt tarixini bunchalik sinchkovlik bilan yozishida bir gap bo'lmasligi mumkin emas. Qutubayevning har bir so'zini diqqat bilan yana bir karra o'qib, ma'nosini chaqish kerak. Bordi-yu ziqirtday ilinadigan joyi bo'lsa, bas, afsona haqidagi yozuvni ham ishga solish kerak bo'ladi. Bu esa Qutubayevning aybiga ayb qo'shajak. Bundan tashqari, Qutubayevning qog'ozlari orasidan Chingizxon davriga oid Sari o'zakdagi o'lim jazosi nomli yana bir afsona chiqib qoldi. Tansiqboyev bu ko'hna tarixga avvallari ahamiyat bermagan ekan, endi esa birdan shu haqda o'ylab ketdi. Agar
chuqurroq mulohaza yuritilsa, bu rivoyatda ham qandaydir siyosiy ma'no borga o'xshaydi. Chingizxon g'arb mamlakatlarini bosib olish uchun son-sanoqsiz oilaviy qo'shinlarga bosh bo'lib, hadsiz hududsiz Osiyo kengliklaridan o'tib borar ekan, sari o'zak dastlariga kelganda qotillikka qo'l urdi. Cherik yuzboshisi bilan zardoz juvonni og'zidan olov purkab turgan ajdaholarning suratlarini zafar bayroqlariga zar bilan tikadigan yosh ayolni osib o'ldirishga jazm qildi. Shu paytgacha Chingizxon Osiyoning ko'p qismini bosib olib, o'g'illari, nabiralari va sarkardalariga ulus qilib bo'lib bergan. Endi navbat Idil ortidagi Yevropaga kelgan edi. Sari o'zak dashtlari, kuz, yozda qurib qolgan ko'lmaklar va o'zanlar tinimsiz yomg'irlardan so'ng yana suvga to'lgan. Mol jon uchun suvsizlikdan xavotir olmasa bo'ladi. Shunday bo'lsa ham cherik shoshilayotir. Yo'lning eng uzoq, eng qiyin qismi sari o'zak dashtlaridir. Har biri 10 ming jangchidan iborat 3 tuman qo'shin bayroqlarini xilpiratib oldinda bormoqda. Bu qo'shinlarning naqadar dahshatli kuch ekanini shundan ham bilsa bo'ladiki, ot ulovlarining tuyoqlaridan ko'tarilgan chang-to'zon dashtdagi yong'indan keyin ko'kka ko'tarilgan tutun yang'liq ufqda olis-olislargacha osmonni qamrab olgan edi. Kerak bo'lib qolganda miniladigan uyur-uyur yilqilar, yuk ortilgan aravalar, kundalik suyishga mo'ljallangan suvay chorvalargacha boshchilik qilgan 2 tuman qo'shin ham orqada osmonning yarmigacha chang ko'tarib kelmoqda edi. Ana shu 5 tumandan tashqari boshqa jangovar kuchlar ham bor edi, lekin ular juda uzoqda bo'lganidan ko'rinmasdi. Ulargacha yetib borish uchun otda bir necha kun chopishga to'g'ri kelardi. O'zlari Idilga tomon mustaqil yo'l olayotgan qo'shinlar o'ng qanot va so'l qanotlarga bo'lingan. Har bir qanotda 3 tumandan qo'shin bor edi. Qishki sovuq boshlangunga qadar barcha